Joriy yılının 27 yanvar günü Prezidentimiz raisligida yoshlar bandligini ta'minlash ve bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish chora-tadbirlari muhokamasiga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida mazkur yo'nalishdagi muhim omillardan biri ularni talab etilayotgan kasb bo'yicha ixtisoslashtirish ekanligiga e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbarining qaroriga muvofiq diplomi yo'q, lekin amaliy ko'nikmasi bo'lgan ishsiz yoshlarni malakani baholash markazlarida o'qitib, sertifikat berish tizimi joriy qilinadigan bo'ldi. Har bir hududda tashkil etilayotgan ishga marhamat mono markazlari faoliyati ham shunga yo'naltirilgan. Buning uchun esa barcha hududlarimizda infratuzilma shay holatga keltirilyapti. Mana shunday muhim infratuzilmalardan biri bu mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan 20 ta kasb hunariga o'qitish imkonini taqdim etuvchi ishga marhamat mono markazlaridir. Haftaning dastlabki kuni bugun Namangan viloyatining 8 tumanida ishga marhamat mono markazlari ish boshladi. Ularning har birida 12 ta yo'nalish bo'yicha temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari ro'yxatiga kiritilgan hamda ko'makka muhtoj fuqarolar kasb hunariga o'rgatiladi. Misol uchun 3 tumandagi mana bu zamonaviy imkoniyatlarga ega markaz 301 million so'm mablag' evaziga zamonaviy holatga keltirildi. Shu kunning o'zida maxsus ro'yxat asosida shakllantirilgan 110 nafar fuqaro hunar o'rganishni boshladi. Ahamiyatlisi ularning 80% yoshlar. Hozirda o'rta maxsus ta'lim boshqarmasi qoshida ishga marhamat mono markazlarimiz soni 11 taga yetdi. Bu degan har biri 1000 nafardan ishsiz yoshlar ayollarimizni kasb ta'limga o'rgatishda bu degani umumiy hisobda 10 ming nafar ayol yoshlarimizga kasb ta'limiga o'rgatiladi. Undan tashqari bizning viloyatimizda bandlik boshqarmasi huzurida ikkita kasb hunarga o'rgatish markazi mavjud hamda mahallalarda o'quv maskanlarimiz faoliyatini olib boryapti. Markazlarimiz bir yil davomida 15 mingdan ziyod o'quvchi yosh ayol qizlarimizni kasb ta'limiga tayyorlab, ularni bandligini ta'minlashga ko'maklashadi va albatta hozirgi kunda mehnat bozorida talab bo'layotgan kasb egalarini o'z bandligini ta'minlashga erishiladi. Tahlillarga ko'ra, Namangan viloyatida bugungi kunda 128 ming nafar ishsiz fuqarolar bor. Ularning 45% esa yoshlar. Rejaga ko'ra, joriy yilda aynan yoshlar uchun 100 ming ish o'rni tashkil etiladi. Mono markazlarda o'zida esa yiliga 15 ming fuqaro kasbga o'qitilib, ish bilan ta'minlanadi. Quvonarlisi, hunar o'rganayotgan yoshlar albatta tadbirkorlikka yo'naltiriladi. Kishi bilmas deydi, kishi o'rgandik. Har holda mana shuni yurg'izayotdik, qo'limizdan kelyapti. Biz endi bu o'qishni bitirib, sertifikatimizni olib, o'zimiz tadbirkorligimizni boshlamoqchimiz. Ayollar va bolalar liboslarini tikmoqchimiz. Hozirgi zamonaviy uslubda bunga endi chakmoshlamoqchimiz, shu imtiyozlardan foydalanib, imtiyozli kredit olib, o'zimiz ish boshlamoqchimiz. Sertifikatni olib, o'zimizni xalq orasida juda ham ehtiyoj katta elektromontyorlikka. Shu tufayli elektromontyorlik sohasi bo'yicha o'zimiz ishimizni olib boramiz. Qishloq xo'jaligi sohasida o'qiganman, lekin o'z sohada ish bo'lmagan sababli hunarli bo'lish maqsadida shu elektr sohasini tanladik. Shu soha bo'yicha o'zimiz talabgor bo'lib keldik. Sharoitlar, o'qishlar yaxshi. Biz singari ishsiz bo'lgan yoshlarni shu mano markazlarga kelishlarini tavsiya etaman. O'qish bitirganimizdan keyin ishlamasdik. Endi xudo xohlasa o'qib, sertifikatni olgandan keyin bir tashkilot yoki o'zimizning mahalla punktlarida mantiyorlik qilib ishga joylashish niyati bor albatta. Bu Uchqo'rg'on tumanidagi mono markaz. Barcha manzillarda zamonaviy sharoitlar hozirlangan. Xorijda ishlash istagini bildirgan fuqarolarga ham bu markazlar yaxshi imkoniyat. Ya'ni chet mamlakatlarga tavakkal bilan emas, aniq maqsad, qo'lda hunar, bilim bilan boradilar. Bu yaxshi maosh ham, mehnat huquqlari ham kafolatlanadi degani. Eng asosiysi, mono markazlarni tamomlagach ham yoshlar e'tibordan chetda qolmaydi. Hunar va tadbirkorlik ko'nikmalariga ega bo'lgan yigit-qizlarga o'z bizneslarini boshlash uchun 7 million so'mgacha subsidiya ajratiladi. Shu tariqa yoshlar mini texnologiya va uskunalar xarid qilish imkoniga ega bo'ladi. Boshqacha aytganda esa, endilikda istaklar va imkoniyatlar bir nuqtada birlashib, shu kungacha daromadsiz yurgan yoshlarning hayotiga yorug'lik kiradi.